Ne uchun desa, men dim yaxshi odammandan. Assalomu alaykum, Zanfira aka. Siz bilan bugun bir qisqacha savol javob aytib beramiz, xudo xohlasa. Va alaykum assalom. Qani, boshlang. Zanfira aka, bu sohaga necha yoshingizdan kirib kelgansiz? Bu sohaga man 13 yoshimda kirib kelganman. Zanfira aka, bir kunda necha galin ishlagansiz? Bir esda qolarli, qiziqarli voqealar ham bo'lganmi? Bir kunda man 17 gelin chiqarganman bir o'zim. Qizlarim o'zlari sochlarini gafriyatib, tayyor etib bergan, qolganlarini darrov tez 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 etib berganmiz. Soat 3da boshlagan bo'lsak, eng so'nggi gelinni 11:30, 12larda chiqarib berganman. O'ta dahshat kun bo'lgan. Qiynalmaganmisiz? Yo'q, xudoga shukur, bu qayta bir boshqacha bir motivatsiya kuni bo'lgan manga. Zanfira aka, hozirgi makiyajlarda siz uchun eng muhimi nima deb o'ylaysiz? Professional parfyumeriyadan foydalanish va gelinlarning o'zlarini mos uslub tanlab bilish. Zanfira aka, nima uchun gelinlarimiz aynan sizni tanlashi kerak? Ne uchun desa, man dim yaxshi odammandan. Yo'q, nima desam, gelinlarning ichiga kirib ketish kerak, u bilan opa singildek muloqot qilish kerak va o'zlarining istak xohishini xuddi o'zimning istak xohishimning qabul qilish kerak. Bu eng главный narsa. Rahmat. Zanfira aka, bahor mavsumi ham kirib keldi. Gelinlarimizga nima maslahatlarni berasiz? Yuz parvarishini va salonga kelib, salonchilar bilan yoki kosmetologlar bilan maslahatlashib, to'ydan oldin shuni birinchi navbatda qo'yish kerak va gelin ko'ynakdan faslga qarab o'zlari moslashtirib tanlashi kerak. Hozircha bizani qisqacha savol javobimiz tugadi, lekin bu bilan полный tugadi emas. Xudo xohlasa, yana ham qiziqarli savol javoblar o'tkazamiz Xudo xohlasa. obunachilarimiz uchun. Bir yaxshi tilaklaringizni aytib davom etsangiz bo'ladi. Obunachilarim uchun eng yaxshi tilaklarimni bildirib qolaman va главный si, to'ylardan, tashkillardan, yaxshi kundan hech qachon boshlari chiqmasin va albatta to'ylaringizda man xizmatlaringizda bo'lg'ayman.